Ha? Agar men sizni o'g'riligingizni bilganimda, hayotda erga tegmasdim. Nimangni o'g'irladim seni? Nimani o'g'irladingiz? Bu nima? Ishga ketdim. Iya, keling, qo'shni. Kim ekan? Qo'shni kepti. O'g'lini kolyaskasini kimdir o'g'irlab ketibdi. Yomon bo'pti-ki. Haligi akam ko'radilar, borib bozorlik qilib keling. Vo, qaynakam bilan bitta ko'rishib chiqing. Assalomu alaykum. Singlim, soatimni ko'rmadingmi? Bozorlik olib keldim. Soat qani? Qanaqa soat? Akamni soati. Bilasizmi, uni akam Dubaydan 500 dollarga olgan ekanlar. Ma ishlab. Qayerga ketyapsiz? A, men uni 200 mingga sotib kelibman. Ey bola, o'g'irlikni qachon tashlaysan a? Ey, uylantirgandim sani, o'g'irlikni tashlaysan deb. Ey, xotining nolayapti-ku. Ajrashaman deyapti. Eshityapsan? Ajrashaman deyapti. Tashlaysanmi yo ajrashasanmi? Ha? Bo'ldi dada, va'da beraman, boshqa umuman qilmayman o'g'irlik. Bo'ldi, ishondim. Qara ya. Telefonimni qayoqqa qo'ygandim? Topolmayapman. Kelin? Aka, olasizmi yo'qmi? Kim ishlatgan buni? Insofli, diyonatli, o'ta halol bobay ishlatgan. ਉਹਨਾਂ ਕੁਰਬਾਨ ਰੁਪਈਏ ਵਾਲਾ ਬੜ ਬੜ।